Короче, mana endi eslay bilasizmi, eslay olmaysizmi? Qayta boshlayman kerak. Ishqalanish kuchini tabiatini tushundingmi endi? Iya. Niye ekan bu tabiat? Qanday ekan? Elektromagnit tabiatga ega. Nima uchun elektromagnit tabiatga ega deb aytamiz biz buni? Chunki ikki jismning yuzasi, sirtlari bir biriga yaqinlaganda molekulalar bir birini tortadi. Molekulalar bir biriga yaqinlaydi va ular bir birini torta boshlaydi. To'ppa to'g'ri. Aslida biz mana yog'och bo'ladigan bo'lsa, aslida biz yozamiz yog'och брусок bo'lsin, yog'och. Aslida parta, stol bo'lsin, stol. Bizga sirt yuzidan silliq bo'lib ko'ringanmi, bir chiziq bo'lib ko'ringanmi? Mikroskopdan kattaytirib bo'lsak, mana bunday holat hosil bo'ladi. Shundaymi? Mana shu holatlar bularning harakatiga xalaqit beradi. To'g'rimi? Tushundingmi buni? Demak, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, ishqalanish kuchida mana bu narsaga to'xtalamiz endi. Bu nimaga harakatlanmayapti mana? Kuch bilan tortyapmi, qara. Birinchi holati, prujinani holatini ko'rsatib ketay. Prujinani asli holat, prujinani so'rmagan uchun bir qo'ldan prujina yasadik. Mana prujina turishi o'zi, turishi. Endi bu cho'zilishini qara. Cho'zilishini payqayapsan? Cho'zilyapti, lekin bu harakatga kelmayapti. Nimaga degan savol tug'iladi. Tortyapman, lekin harakatga kelmayapti. Xo'sh, nimaga harakatga kelmayapti? Sen aytchi mana. Elastik kuchi bilan ishqalanish kuchi teng emas. Teng emas deysan. Yo'q, men kuch ta'sir qilyapman, bu jism harakatga kelishi kerak. Kuch ta'sir qilgan paytda. Kuch jismlarni harakatga keltiruvchi sabab. Lekin kuch ta'sir qilyapman, bu harakatga kelmayapti. Sababi nimada? Biz ko'rsatayotgan kuch oz. Neydan oz? Ishqalanish kuchidan oz. Ha. Demak, buni bunday narsa. Qara. Men bu yoqqa tortyapman, tortayotgan yo'nalishimga qarama qarshi bir narsa, bir kuch bor. To'g'rimi? Mana shunday deb aytish kerak. Birinchi bu yerda bu yoqqa tortyaptirman, значит, buni bu yoqqa yubormay turgan yana bir kuch bor u. Tushundingmi? Bu kuch qanday kuchdi bu? Ishqalanish. Ishqalanish kuchi. Ko'rdingmi? Bu kuchning bu turi, ishqalanish kuchining bu turini tinchlikdagi ishqalanish deb ataydi. Tushundingmi? Tinchlikdagi ishqalanish. Tinch turishi uchun kerak bo'ladigan kuch. Tushundingmi? Endi naq shu narsani aslini maylab tashlab tortganda qanday bo'lar edi? Qanday o'ylaysan? Harakat qilgan bo'lar edi. Nima uchun? Massasi o'zgarmadi u. Sen boya massada deding. Koeffitsient o'zgardi. Коэффициент трения. Ishqalanish, то есть kuch kamaydi. Kuch kamaydi. Mana bu kuchga ta'sir qilayotgan qarama qarshi kuch kamaydi. Tushundingmi? Endi koeffitsient deb aytirsak, u koeffitsiyentga kamaydi biz hozir. Biz hozir kuch, tabiatda qanday kuch mavjud ekanligini o'rganishga harakat qilyapmiz. Tushunyapsan? Demak, men buni tortyapman. Tortayotganimga qarama qarshi ta'sir qiladigan kuch bor va u kuchni biz ishqalanish kuchi deymiz. Ishqalanish kuchining ham tinchlikdagi ishqalanish kuchi. Endi nimalarga bog'liq u kuch deydigan bo'lsak, endi ko'rsak bo'ladi, qara. Mana hozir, masalan, dinamometr bo'lganda aytaylik. Mana hozir 0,2 nyutonda уже harakatga keldi. Endi ustiga man jismni qo'ysam, 0,2 nyuton bo'ldi, harakatga kelmadi. Ha? 1 nyuton bo'ldi, hali harakatga kelmadi. Mana endi mana 3 nyuton bo'ldi, harakatga keldi. Masalan, endi ko'rdingmi? Endi ne bo'ldi endi? Endi massaga bog'liq. Endi mana shu kuch va tinch turgan 0,2gacha tinch turdi. Endi 3 nyutongacha tinch tur. To'g'rimi? Kuch artdimi? Iya. Qaysi kuch artdi? Ishqalanish kuchi. Ishqalanish kuchi artdi. Biz buni harakatga keltirish uchun 3 nyutongacha kuch ta'sir qilishga majbur bo'lyapmiz. Va 0,2 nyutondan ham ta'sir qilyapti buni. Ha, harakatga kelyapti bu. Endi harakatga keltirish uchun 3 nyuton. Demak, ne kuch artdi? Ishqalanish kuchi artdi. Ishqalanish kuchi nimaga bog'liq ekan? Massa. Jismning massasiga bog'liq ekan. Tushundingmi? Faqat massaga bog'liqmi desakchi? Yo'q, faqat massaga emas. Ha? Yana nimaga bog'liq bo'lishi mumkin? Ishqalanish koeffitsiyentiga, shu G. Ishqalanish koeffitsiyentiga deb aytirsa, ishqalanish koeffitsiyenti ne ekan bilmaysiz o'zi. Leverage sababli. Ishqalanish koeffitsiyentiga deb aytirsa, biroq koeffitsient ne ekan bilmaysiz o'zi. Aslida neydi koeffitsient? Son qiymat. Qanday qiymati? Masalan, bir jism bilan ikkinchi jism orasida ishqalanish koeffitsient. Shu qanday sondir shu? 0,2 bo'lishi mumkin, 0,3 bo'lishi mumkin, 0,5, 7 bo'lishi mumkin. Masalan, u ne sonlar ular? Ko'rdingmi? Bilmaysan. Shuni man sana tushuntirishga harakat qilyapman. Bu ishqalanish kuchi mu n ishqalanish koeffitsiyenti, xo'sh? C alohida emas. Normal naborga o'xshaydi. Taqovuq Bu elektromagnetizm bu. Manday narsa qara, ishqalanish koeffitsiyenti degan. Va massaga bog'liq ekanligini isbotladi. Qanday bog'liqdir? To'g'ri. To'g'ri proporsional. Ishqalanish kuchiga massaga to'g'ri proporsional. Soatni ko'rib berchi, Shahzod. Eshitdim. Massaga to'g'ri proporsional. U degan so'z massa artgan sari ishqalanish kuchi ham ko'payaveradi degan so'z, to'g'rimi? Ketdik. Demak, asli bu massaning o'ziga bog'liq desa, aslida massaning o'ziga bog'liq, prямой bog'liq emas, biz uni normal bosim kuchi yoki reaksiya kuchiga bog'liq deb qarashtiramiz. Qanday desa, F ishqalanish n ga proporsional. N nima desa, N mg ga teng, to есть normal sharoitda tinch turgan holatda masalan, yoki jism tinch tursa yoki to'g'ri tekis harakat qilsa, N og'irlik kuchiga teng bo'ladi, то есть F mg ga teng bo'ladi. U каким образом desa, masalan qara mana. Mana turgan jismi, shuni qayta chizaman. Mana stol. Ustida turgan brusok, to'g'rimi? Yaxshilab tushunib ol. Bu yerda tushunish главный faktor. Tushunish orqali masalalarda har xil ideya hosil bo'ladi. Mana jism og'irlik kuchi ta'sir qiladimi? F og'irlik kuchi ta'sir qiladi. Nima uchun jism og'irlik kuchi ta'sir qilsa, nima uchun pastga ketib qolmaydir bu? No, reaksiya опоры. Ha, tayanch kuchi bor, mana tayanchning bunga qarshi ta'sir qiladigan kuchi bor, to'g'rimi? Endi bu nimaga teng? Qanday o'ylaysan? F og'irlikka teng. Nima uchun F og'irlikka teng? Newton 3-zakoni на каждой ana har kuchga teng kuch bor degan. Yo'q, Newton 3-qonuni emas, Newton наоборот 1-qonuniga saykis keladi bu. Mana brusok tinch turibdi, pastga ham ketyapti, ustiga ham ketib qolyapti. Demak, kuchlar bir-birini kompensatsiya qiladi. Teng, u kuchlar teng. Tushundingmi? Newton 3-qonuni ham mayli. Xuddi o'sha og'irlik kuchiga teng bo'lgan kuch bilan ne qiladi? Stol наоборот uni ko'tarib turishga harakat qiladi. Tushundingmi? Va buni reaksiya опоры deydi. Normal reaksiya опоры deydi. Tushundingmi? Tayanchning reaksiya kuchi deydi. То есть tayanch manoga reaksiya bildiradi. Tushundingmi? 10 Newton kuch bilan qo'ysang, 10 Newton, 10 kilogramm jism qo'ysang parta ustiga, parta shuni 10 Newton наоборот turadi, ko'tarib turadi. Tushundingmi? Tushuntira bildimmi? Mana shuning uchun og'irlik kuchi kerakmi bizga desa, yo'q, bizga наоборот reaksiya kuchi kerak. Tushundingmi? Reaksiya kuchi, shu reaksiya kuchiga bog'liq. Mana shu reaksiya kuchiga bog'liq bo'lgani uchun u massaga bog'liq. Jismning massasi arttirgan sari tayanchning unga ko'rsatilgan reaksiyasi ko'payadimi? Mana shu ko'payish tufayli mana bu yerda orasidagi ne ko'payadi? Ishqalanish ham ko'payadi. Ular наоборот yaqinlashadi bir-biriga. Tushuntira bildimmi? Endi buni qara. Ishqalanish kuchi bilan ishqalanish kuchini oladi. Dinamometr 3,5da tortdik, ha? 3,5da tortdim. Mana bu narsani bu odam ishlatib bech. Aytadimi? Sal bunday qilaylik hozir. Mana. Men 3,5 Newtonda tortdim, ko'rdingmi? Допустим deydi, men dinamometr bo'lmagani uchun aytyapman sana. 3,5 Newton bilan tortildi mana narsa. Savol. Ishqalanish kuchi 3,5 Newtonmi, mening tortish kuchim 3,5 Newtonmi? 3,5 Newton neydi u? Ishqalanish kuchimi yoki mening tortish kuchimmi? Tortilayotgan kuch. Ishqalanish kuchi qancha bo'ladi? U ham 3,5ga teng. Nima uchun? Chunki siz 3,5da tartib yoqqanda u qo'zg'alib yotir. Qo'zg'alib yotir. Harakat kelyapti. Man 3,5da tortganda u qo'zg'alsa, demak, uni ishqanish kuchi ham 3,5 nyuton bo'ladi shunda. Ko'rdingmi, tushunchang to'g'ri emas sen. Naq shu savolni sana kecha упругость da ham qo'yganman. Demak, sen fizikani yaxshi tushunmayotirsan. Hali ham o'zing matematikangga ishonib ketib yotirsan. Formulaga ishonib ketib, hozir formulani bilib olaman, shu temada masala ishlab ketaman. Yo'q, unday bo'lmaydi. Fizikasini tushunishing kerak sen buni. Fizikasini tushunsang, ana shunda sen yaxshi fizik bo'lasan. Bo'lmasa, любой matematika formulani bersam, u ishlab ketaveradi u. Fizikasini bilmasa, ne keragi bor uni? Endi sen savol. 3,5 nyutonda tortib yotirman. Savolni takrorlayman. Man 3,5 nyutonda tortib yotirman. 3,5 nyutongacha jism harakatsiz turdi. Keyin 3,5 4 nyuton o'z ne deydi? Момент скачка degan bo'ladi. Mana bir maksimum 4 nyutongacha ko'tariladi da, keyin qayta tashlaydi. Mana qara, hozir bitib turadi tag'i. Harakatga kelgan paytda qayta cho'ziladi. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi mana? Qayta yiynalib yotir. E'tibor bergan bo'lsang. Tushundingmi? Hozir qara yana. Maksimum cho'ziladi, keyin qo'zg'algan payti shu скачок shu. Uni bir narsa кривой deydi uni. Esim chiqib turadi hozir. Mana shu кривой 3 nyuton, hozir 3,5 nyuton deb aytyapmiz-ku, 3,5 nyutongacha. Bari bari 4 nyuton. Biroq tortgan paytida shu 4 nyutonni ko'rding yana. Ko'rdingmi? Tortilayotgan ko'rdingmi? Siqilayotgan ko'rdingmi? Prujinani birinchi maksimum cho'zildi. Harakatga kelgan keyin yana siqilyapti. Ko'rdingmi? Mana. Siqildi. Ko'rdingmi? E'tibor berdingmi, bermadingmi? Endi savol sana. Bu birinchi maksimum 4 nyutongacha ko'tarilib turdi, keyin harakatga kelmagandan keyin qayta 3,5 nyutonga tushdi. Savol. Man tortayotgan paytimda 3,5 nyuton bilan tortib yotirman. Harakatga keltirdim 3,5 nyuton bilan. Savol. Mening tortuv kuchim 3,5 nyutonmi, ishqanish kuchi 3,5 nyutonmi? 3,5 nyuton qaysi biri? Sizning tortish kuchingiz. Ishqanish kuchi qancha nyuton? Ishqanish kuchi qancha nyuton? U 3,5dan oz. 3,5dan oz. Sabab? Chunki u qo'zg'alib yotir. Agar 3,5ga teng bo'lganda qo'zg'almay turasiz. Ha, endi sen mana uyg'ona boshlading. Endi men senga aytaman, 3,5 nyuton oz emas, 3,5 nyutonga ровно teng desam ne deysan? Unda qo'zg'almay turish kerak bo'lasiz. Yo'q, adashding, yana bir narsa bor bu yerda. Qo'zg'almay turish kerak edi yoki To'g'ri tekis harakat. Ha, ana. To'g'ri chiziqli tekis harakat qilsa ham ular teng bo'ladi. Sen meni tushundingmi endi? Fizikani bilgan mana shunday bo'ladi. Ana yoqda olgan bilimingni ishlata bilib yotirsan endi, tushundingmi? Demak, bu 3,5 nyuton bilan harakatlanib yotirmi? Demak, to'g'ri chiziqli harakat qilyapmiz, значит, ishqanish kuchi ham 3,5 nyuton, mening tortish kuchim ham 3,5 nyuton. Endi tushundingmi? Endi bu 4 nyutongacha ko'tarilganda o'zi момент скачка degan bo'ladi, shunday bir кривой si bo'ladi uni o'zi. Harakatga kelmagancha tinchlikda ishqanish kuchi maksimumi 4 nyuton bo'ldi. Tushundingmi? Bitib ko'tariladi birinchi ishqanish kuchi bitib 0 edi. Dinamometrni tortib berganda joy ko'tarilaveradi. Qara, men senga bir grafikni ko'rsatay. Ishqalanish kuchining F ishqalanishning F tortish kuchiga bog'liq nesidik. Nol edi boshda. Dinamometrni tortayotgan paytda bu ham ortadi, bu ham ortadi. Shunday bo'lib, bitib ko'tariladi mana. Tushundingmi? Bitib joy ko'tariladi. Резкий tashladim keyin. Boya ko'rdim. Harakatlanib borganki prujina joyi tortildi. Payqadingmi, payqamadingmi? Videoda keyin ko'rasan qayta-qayta to'xtatib, ili sekinlashtirib ham ko'ruvga bo'ladi. Tushundingmi? Endi bu yoqqa keltiramiz mana. Qara. Ishqalanish kuchi ham, tortish kuchi ham joy 0 dan boshlab joy ko'tariladi. Shu tag'i 4 nyuton bo'lgan paytda mana ishqalanish kuchi 4 nyuton bo'lgan paytda bo'lgandan keyin резкий tashlaydi. Shu yerda резкий tashlaydi, joy 3,5 nyutonda davom etadi. O'zgarmas 3,5 nyutonda. Tushundingmi? Mana shu sirpanish ishqalanish kuchi deyiladi mana shu sirpanish ishqalanish. Sirpanish. Ha, mana buni ne deymiz? Tinchlikdagi ishqalanish deymiz. Sen buni tushundingmi? Mana narsa tushunarli bo'ldi. Qayta tajribaga qaytaman, qara. Qayta tajribaga qaytaman. Mana narsa stol ustida shunday bo'layotir. Endi qara. Yana nimaga bog'liq degan paytimda sen ishqalanish koeffitsiyenti deding, a? Qara, latdan ushlab tur. Chachiqni ushlab tur. Bu chachiq qachon masjidga boradi? Qara, 3,5 cho'zilib qoldi, 3,5 bilan. Qara, hozir уже guk qonun tashqarisiga chiqib ketadi mana. Nega harakatlanmayapti? Koeffitsient bu yerda уже. Yana ishqalanish koeffitsiyenti deysan. Yo'q, men unday demagan, deganga xohlamagan bo'lar edim. Sirtqa bog'liq, sirtqa. Поверхность ga bog'liq, qanday поверхность bilan ta'sirlashayotganiga bog'liq. Davlat, tushundingmi? Qara, chachiq bilan plasma, stol bilan plastmassa 3,5 nyuton bo'ldi. Tushundingmi? Tushuntira bildimmi? Ha, chachiqqa qo'ysam уже ne bo'lib ketdi u? Oshib ketdi. 5-6 nyuton. Уже qara, guk qonuniga bo'ysunmay qoldi mana. Qara, prujinani qanday bo'lib qolganini. Ko'rdingmi? Guk qonuni qanday paytlarda ishlayotganini aytdim mana kun sana. Yo'q. Aytdim. Qonun emas. Ha, сила упругости это есть guk qonuni. Unday siz bu qonun deb aytmaysiz hech narsa. Va сила упругости qanday momentlarda qo'llana bilamiz, qanday momentlarda qo'llana olmaymiz? Agar plastik bo'lsa, qo'llanolmaymiz. Ya plastik ishqalanish kuchi da elastikda имеет роль. Plastikda sen o'sha nima aralashtirma. Plastik degan yo'q bunday. Elastik kuchi deb o'zi aytib tur o'zi. Plastik kuchi deb aytib qo'y. Xo'sh. Elastik kuch qanday paytlarda elastik kuchining qonunini foydalana olamiz, qanday holatlarda? Siqilish, Yo'q. Qayrilish. Yo'q, uni aytayotganim yo'q. Yo'q. Shu formulani qo'llanish o'rinli bo'lgan holatlar qaysi holatlar? Qaysi holatlarda qo'llana bilamiz, qaysi holatlarda qo'llana olmaymiz? Ko'rdingmi, уже bilmaysan. Keyingi dars зачет topshirasiz dedimi? Keyingi dars bo'ladi qachon? Ertaga. Xo'sh, qara. Absolyut cho'zilish miqdori, deformatsiya miqdori mana uzunligidan kichik bo'lsa. Qayta takrorlab aytaman. Prujinaning uzunligidan deformatsiya miqdori degansiz cho'zilish qilishmi? Mana prujina 10 santimetr. Uni yana 10 santimetr cho'zadigan bo'lsak, bu qonun ishlaydimi yoki ishlamaydimi? Esingga tushdimi endi? Aytilib edi. Kechirib qo'yibsiz, aytilib edi. Videoni qayta ko'r bor. U narsa aytilgan. Men siz daftarimdan topib beraman, qo'ya tur. Agar yozgan bo'lsam. Ko'rdingmi sen videoni ko'rmaysan sen. Shu tasadag'i. Просто видео сделал, unda edi. Ne, audio edim. Audio edi. Audio bo'lsa audioda bo'lishi kerak mana тяготение jism. Bu тяготение сила плюс qayerda? Bunun oldin. Erinmaymiz, orqaga qaytamiz. Qani men o'tgan darsni bilamanmi? Iya, xo'sh. Aha. Aha. Siqilish, cho'zilish, aha. Быкалык, жесткость. Абсолютное удлинение деформация mana. Mana. Ha, yo'q. X teng L debman. Bu yoqda hech narsa yo'qmi? Yo'q, bu yoqda сразу o'chirib ketgan. Как это так? Delta X абсолютное удлинение. Agar aytmagan bo'lsam, videoni qayta, audio запись ni qayta eshitasan. Tushundingmi? Mana bu закон Гука deyman. Tushundingmi? Любое изменение формы и размеров тела называется деформацией, dedimi? Ладно. Nega yozib qo'yasan? Deformatsiya yozib qo'yasan, tushundingmi? Mana закон Гука mana. Tam forma, mana закон Гука. Mana Guk qonun, tushundingmi? Tushuntira bildimmi? Endi qara. Delta X mana delta X. Mana общий X dan kichik, juda kichik bo'lgan paytda o'rinli mana formula. Buni aytgan bo'lishim kerak, sen uni eshitib ko'r. Agar абсолют дельта x bormi, абсолютное удлинение, пружинаning o'zining первоначальный размер laridan katta yoki shunga teng bo'lib cho'zilib ketadigan bo'lsa, unda пружина qaytmay qoladi уже. Man uni aytganman sana, hozir eslab turmadim shuni aytganim. Qara, mo'ng yoq o'rnini qara, qaytadi. Hozir qaytib yotir. Ha, hozir bunday qilib cho'zsam, qaytadimi? Уже to'g'ri bo'lmaydi. Уже ishlamaydi u. Bu qonun ishlamay qoladi, tushundingmi? Уже bu plastikka aylanib qoladi. Tushuntira bildimmi? Ha, shunday narsa. Demak, qaytamiz endi ishqalanish kuchiga. Bu formulani formula Amundsen va Kulona deydi. Amundsen va Kulonning formulasi F teng mu n degan. N'ga bog'liqligini tushuntirdim g'oy. Endi san mana muga bog'liqligini tushuntirmoqchi bo'lyaptim. Bu mu demaylik, sirtlar, har xil sirtlardagi uni k koeffitsient deylik. Ishqalanish kuchi ko'rinib turmi? Ishqalanish kuchi proporsional, to'g'ri, proporsional n ga. Mana o'ynaydi. Aslida bu proporsional koeffitsiyenti, to'g'rimi? Mandaq yozuv bo'ladi. F ishqalanish teng k коэффициент пропорциональности n. K ni topish uchun ne qilaman? F Ishqalanishni n n ga bo'laman. То есть qara, bu ishqalanish kuchi 3,5 nyuton bo'ldi-ku. Shu yerda uni o'lchayman. Qancha nyuton bo'ldi? Допустим, 5 nyuton bo'ldi deylik. 5 nyuton bo'ldi. O'lchayman, uni ham o'lchayman, uni ham o'lchayman. Именно o'sha поверхность uchun o'lchayman. Mana o'lchayman, tortish kuchim, допустим, aytaylik, 3 nyuton bo'ldi. Tortish kuchim 3 nyuton bo'ldi. Ha, mana uni massasini o'lchasam, bu ne bo'ldi? M 5 nyuton bo'ldi. Shu temadagi F ni n ga bo'laman va koeffitsient kelib chiqadi. F ishqalanishni n ga bo'laman. По сути, коэффициент трения degani. Mana bu ikkovi nisbati, tushundingmi? O'sha yerdagi nisbat, mana yog'och bilan plastmassadagi nisbati. Yog'ochda nag'osh narsa qancha bo'ldi? Ishqalanish 3 nyuton bo'ldi, man o'zim ko'rdim. Massa tartibini 5 nyuton bo'ldi, uni o'zim to'qiysadim. Tushundingmi? Yog'och paytda mana ishqalanish 3 nyuton bo'ldi, mana massasi 5 nyuton bo'ldi. Bo'lib edim, 3 ni 5 ga bo'lsam qancha bo'ldi? 0,6. 0,6 bo'ldi. Ha, deyman. Demak, mana plastik bilan yog'ochning orasidagi mana nisbat o'zgarmaydi bo'ldi. Tushundingmi? Qanday plastik ekkasang ham massa artgan sari ishqalanish kuchi ham artaveradi, biroq nisbat shu bo'laveradi. Tushundingmi? Buni mana bunday ko'rsatamiz, qara. Buni bunday ko'rsatamiz mana. Boya grafikni qayta chizamiz. F ishqalanishning Yoki man ko'rib bersangiz ham bo'ladi, biznings ketsin. Hozir F tortishga. Короче, mana uni arttirgan sari moyam artaveradi. Tushundingmi? Oy, F tortish debmi? N, N. N ni arttirgan sari mana ham artaveradi. Mana 2 nyuton bo'lsa, bu ham masalan 4 nyuton bo'ladi. Mana 4 nyuton bo'lsa, mana qancha bo'ladi? 8 bo'ladi. 8. Shu yetib mana bunaqa o'zgaraveradi, mana bunaqa o'zgaraveradi. Tushundingmi? Va chizsak bunday кривой hosil bo'ladi. Mana shu кривой neni beradi bu кривой? Bu o'zgarmaydi bu. Koeffitsient. Bu o'sgan sari bu ham o'saveradi. И прямая линия bor. Buni K koeffitsient deb aytasak bo'ladi. Tushundingmi? Anovda ham shunday. Birlikda ham. Mana zo'r bo'pti. Примерно shunaqa. Ha, zo'r. Zo'rni aytaman, teshib, mol qatirsa, men molni нормальный bo'ldim. Ha, zo'r, kitobdagidek bo'pti. Mol quyamazandan keyin mol teshamadag'i, mana gaykinchaga salaman boltni do'stman qizim. Ha, bu zo'r bo'pti, zo'r, молодец. Boyag'iday qildingmi? Qo'shdingmi? Cho'l chiqadi. Man darsdan so'ng полный chiqadi. Kelaman, biroq shunda tuva kirgan keyin bu kirgizdim-ku. Ha, Kelamay qo'ydim. Anavini ne qildim? Birday silliq qilish uchun. Yo'q, men katta bir kichik kundan men qo'yib kelib tashladim. Chekirsam. Ikki katta, o'rtada ikki kichik qildimmi? Qanday qilib? Cheti ikki katta. O'rtada kichik. Uni chekirzatim bo'lsa, mana diametri to'g'ri kelmaydigan kiloga. Ha. Shu bundan kattaroq mana размер i qo'shib qo'ydim dag'i, uni qo'yib kelaversam. Ota katta, o'rta kichik. Zo'r. Hech ketdim. Хорошо. Demak, sen buni tushundingmi? Bu nisbat ning nisbati, коэффициент трения 0,6 ning desang, sen любой joyda bir to'p turg'izgan paytda aytishing kerak. Bu ishxona shu mana sirt, mana данный sirt bilan berilgan sirtdagi ishqanish kuchi bilan опора ning, tayanchning reaksiya kuchining nisbati bu deysan, deyishing kerak. Tushundingmi? Ha, sen uni ne deb yodlab olgansan? Коэффициент трения, коэффициент трения, коэффициент трения. Biz mana shu sonni endi ishqalanish koeffitsiyenti deb atashdan boshqa ilojimiz qolmaydi. Uni biz ataganmiz, uni nomini biz berganmiz. Aslida shu bor narsaga tabiatda deb tushunish, shu to'g'ri narsa emas. Tushundingmi? Mana tortish kuchi, то есть reaksiya опора bilan ishqalanish kuchining nisbati на самом деле. Tushundingmi? Endi mayda qanday bo'ladi? Nega may quyib qo'ysam qanday bo'ladi? Bu уже unday bo'lmaydi уже, ko'rdingmi? Tortish kuchi ham oz bo'ladi, biroq mana o'zgaradimi? O'zgarmaydi u. Tushundingmi? Ishqalanish kuchi oz bo'ladi. Mana сила трения oz bo'ladi. Qancha bo'ladi? Допустим, aytaylik, 3 emas, 1 deylik. 1 ni 5 ga bo'lsa qancha bo'ladi? 0,2 bo'ladi. Ha, значит, may bilan plastikning orasida ishqalanish koeffitsiyenti 0,2 ekan deymiz. Tushundingmi? Aslida neydi bu? Boyagi nisbati. Ana kuch bilan mana kuchning nisbati. Tushundingmi? Tushuntira bildimmi? Bu mana shu ikki среда uchun, ikki sirt uchun ne bo'ladi? Ne bo'ladi? Koeffitsient. Константа bo'ladi, o'zgarmas bo'ladi. Tushundingmi? Charchab ketdim. Endi tushuntira bildimmi, tushuntira olmadimmi? Tushunmagan narsam videoni qayta-qayta eshitib tushunib olarsiz. Tushundingmi? Mana shu mu va mana k ni endi mu bilan almashtiramiz. K ni mu bilan almashtiramiz. Mu ni коэффициент трения deymiz. Koeffitsient yozib olasan. Трения deymiz va Amundsen Kulonning formasini ishq или tr трения bo'ladi. Mana formula Amundsen Kulona bo'ladi. Tushundingmi? Amundsen Kulona. Amundsen va Kulonning formasi deb ataladi. Tushundingmi? Demak, nega bog'liq ekan? Tayanch kuchining reaksiyasi kuchiga bog'liq ekan va Ishqalanish kuchining reaksiya kuchiga. Yo'q, unday demaymiz. Sirtqa. Ishqalanayotgan sirtlarga bog'liq deymiz. Tushundingmi? Ishqalanayotgan sirtga bog'liq deymiz. Mana mu degan aslida sirtning xususiyatini ko'rsatib tur. Tushundingmi? Bo'ldi mana shu. Mana shu bo'ldi. Bu yerda boshqa qo'shib oladigan hech narsam yo'q. Ha. Kuchning yo'nalishi bor. Bu kuch bo'lgani uchun ne bo'ladi? Vektor kattalik bo'ladi. Ishqalanish kuchining yo'nalishi qanday bo'ladi? Biz ko'rsatgan kuchga teskari bo'ladi. Har doim harakatlanishga qarama-qarshi bo'ladi. Tushundingmi? Biz ko'rsatayotgan kuch deb aytolmaymiz, chunki biz ko'rsatayotgan kuch manday ham bo'lishi mumkin. Mana narsani mana hozir manday hozir ko'rsataychi sana. Demonstratsiyani ko'rsatganim yaxshi. Mana narsani manday qilib tortsam ham bo'ladi, qara. Manday qilib tortsam ham bo'ladi. Biz ko'rsatayotgan kuchimiz o'sha yo'nalishda bo'lib turadi. Ha, boshqacha tortsam ham bo'ladi. Qarab tur, hozir man sana ko'rsatay. Mana sen tortasan. Qara. Sen tortasan. Tushundingmi? Mana men tortaman. Tayyorsan? Tayyorsan deymi? Qara. Tart. Sen nega o'zingga tortasan? Nega menga qaratasan? Kuch ta'sir etyapti. Endi tushundingmi? Biz ta'sir etayotgan kuchga qarama-qarshi desak to'g'ri bo'ladi ekan. To'g'ri bo'lmaydi ekan. Qayta bir ko'raylik, video ko'ringan bo'lsa. Sen anaqa tart, men bunaqa tortaman. Tart. Ko'rdingmi? Harakatlanayotgan yo'nalishga qarama-qarshi deb aytishing kerak. Tushundingmi? Biz ta'sir etayotgan kuchga qarama-qarshi desak, mana bu ishqalanish shu buyoqqa bo'lib qoladi, mana bu shu buyoqqa bo'lib qoladi. Tushuntira bildimmi? Yaxshi. Degan so'z har doim harakat yo'nalishiga qarama-qarshi bo'ladi. Yaxshi. Demak, savol. Ishqalanish kuchi bizga foydami, ziyonmi? Nima? Zakalardan videosu. Aşağıda yok. Dinamikani kim olgani? Dinamometrda biz bilmaymiz ekan, значит. Devrlar bizga. Динамометр, наклонная плоскость, keyin unday баллистический пистолет deb shunaqa bizga kerak edi, значит. Ma'nosini tushunarlimi? Savol bormi? Ishqanish kuchining yo'nalishini bilib olding, barini eshitib o'tirib, qayta qayta eshitib o'tirib yozasan, tushundingmi? Bir eshitgan bilan davlat bo'lmaydi, bir nechta marta eshitish kerak buni, tushundingmi? Qancha minut vaqtimiz ketdi? 30 minut vaqtimiz ketdi. Yaxshi, 30 minutda нормальный. Yana newtonga bo'ladi. M ni yayotgan bo'lsak, mg bo'ladi, buni bilasan, u yoqda muammo yo'q a? Unda muammo bo'lmaydi deb o'ylayman. Xo'sh, to'xtata beraymi o'g'lim? Shu narsa qolib ketmadimi aytiladi o'g'lim? Вроде hech narsa qolmadi.